Sai perché? Perché io te... Ciao, ciao, Dizio. Hanno cuore in ice? Sıma kadar dizge şüphan yok. Şimdi kazanda bari çomuş geçirdi. Şimdi değil mi? Adamı hacalet kılıyorsunuz. Kalın? Sizge tabasın köprüğü yaraşırken. Ha, şuna kalın mı? Her zaman cilmeyi görüşge hareket kılıyım. Lakin karim o anta sen gene abla kırak gen, ondan mı? Yok, yaraş durup duyuyor. Ben bu saçlarız doğru düşüyor. Yani. Tabasım kırgen ise yine çırağlı bulup geçsiz, çoğaz bali bulup geçsiz. Ha, şuna. O gelen doğru olsun. Hı? Seyit Ege. Bebe. Sizki bitti savalım vardı. Berin, berin, berin. Menga nisbatan befarq emasligingizni bilaman. Yoki menga shunaqa tuyulyapti. To'g'risini ayting. Mani aldamaysiz. Negadir mendan o'zingizni olib qochayotgandek tuyulyapti menga. Nimaga unday deysiz? Men o'zim olganim yo'q. Suratlar ko'ryapman xolos. Zayd aka. Zayd aka. Abi. Menga befarq emasligingizni bilaman. Xotiningiz bilan baxtlimisiz? Suratlaringiz ertaga tayyor bo'ladi. Bemalol o'qitishingiz mumkin, xo'p? Yo'q, shunaqami? Shunaqa. Mayli. Qarang, lekin men bu gapni hammaga ham gapiravermayman. O'ylab ko'ring gaplarimni. Xo'pmi? Mayli. Kuzatib qo'ying. Yo, mayli, o'zing ketaman. Yaxshi qoling. Assalomu alaykum. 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 Yaxshi. Davom ettiring o'qishingiz. Sizchi? Siz opangizga yordam berasizmi? 5 ta oling. Ah, ota o'g'il, ota o'g'il. Opangizga. O'ting, o'ting. Dadasi, ertaga maktabda ota-onalar majlisi ekan. Borib kela olasizmi? Erta ham ishim ko'p mening. Borda nima muammo bo'lsa, o'zing hal qil, xo'p? Erta ham rosa ishlash mumkin. Mayın karaya biz o takım alayım, biraz daha malayım, bu çok işle var. Keyfiyetim anlıyor, onun üstü yok. Düşündün ya? Düşündün mü? Ham o'zimiz o'tiradigan bo'ldik. Dadamizning ishlari og'ir, charchab kelganlar. Dam olishlar kerak. To'g'rimi o'g'lim? Shu yerdamiz, ha? Qo'ng'iroq qilsam nimaga javob bermayapsan? Ertaga bitta buyurtma bor edi. Ertaga meni vaqtim yo'q. Dadamni olib borib kasalxonaga joylashtirishim kerak. Shunga ertaga o'rnimga chiqib berasanmi demoqchi edim. Nima deysan? Tug'ilgan kun ekan. O'zing chiqib kelavergin. Nega?
Başka şey var mı? Ha, ertaga maktabda ota-onalar majlisiga shunga borishim kerak. Nima ko'rayapsan? Gap bu yoqda, degin. Dildoramı? Ha, Dildora. Chiroyli qiz. Chiroyli qiz. Ehtiyot bo'l. Yana sevib qolmagin tag'in. Nasir. Nima desam ekan senga? To'g'risini aytsam, xotinimdan ko'nglim sovib olyapti-da. Tushunmadim. Bu nima degani? Tag'in ahmoq bo'lib, buni nozu karashmalariga aldanib yurmagin, ha? Bir qarasang model, bir qarasang aktrisa, bir qarasang bloger. O'zini qo'yarga joyi yo'q. Tayini yo'q qiz. Menga qara jo'ra. Bunaqalar avvalan bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Qadamingni o'ylab bos. Dildoran sevib qolyapman shekilli. Dadası. Nima deysan? Sizdan bir narsa sorasam maylimi? Sora? Negadir shu kunlarda juda ham o'zgarib qolgansiz. Nima bo'lyapti o'zi sizga? Iltimos, bema'ni savollar bermagin. Hech qayeringiz og'rimayaptimi? Menda berkitmay aytavering. May qarayin. Sen meni onamsan? Ha? Menga mehribonlik ko'rsatasan yoki men seni o'g'lingman? E'tibor qaratasan. Ha? Men seni eringman, bilmasang bilib qo'y. Seni ering menman. Bilaman dadasi, bilaman. Bilaman? Nimani bilasan? Bilsang shunaqa yurarmidi? Unda bir o'zingga qaragin. 60 yoshlar kampirga o'xshaysan. Senda ayollik jozibasi yo'q, latofati yo'q, bilyapsanmi? Shuni ham bilsang kerak balki. Nega unday deysiz? Qo'limdan kelgancha harakat qilyapman-ku. Qanaqa qilib harakat qilyapsan? Aql o'rgatibmi? Mabodo aqling ko'payib ketayotgan bo'lsa, mana farzandlaringga o'rgat. Menga emas, tushundingmi? Dadasi, bilsangiz yaxshi ayol bo'lish uchun bor vujudim bilan harakat qilyapman. Bundan ortiq yana nima qilay? Sezib yuribman. O'zi meni ayol o'rnida ko'rmay qo'ygansiz. Ayting, nima qilay yana? Juda yaxshi. Hech bo'lmasa shuni sezibsan-ku? Ha? Shuni sezganingdan ham xursandman. Unda ayting, dadasi nima qilay? Bolalaringizni usti but, uyingiz saromjon bo'lsa, bundan ortiq yana nima qilay? Ayting. Aybim nima? Oboy. Dadasi qayerga ketyapsiz? Ishim bor. Baribir tushunmas ekansan desa. Thank you.
İşlemem. İşlemem. Hazır biz otu kımaları. Hop. Boptu hop. İşle. Kusura. Arçan çuvarı biz atıp da. Hani? Qaysi dildora ekanligini juda yaxshi bilib turibsan. Aka, tushunmayapman sizga. Nimaga endi meni ishxonamga bostirib kiryapsiz-da, menga do'q-po'pisa qilib bosim o'tkazyapsiz? Ha? Kimsiz siz? Men o'sha dildoraning yeriman. Yeri? Qanaqa yeri? Shunaqa yeri. Erlik ayol bilan gaplashishga uyalmaysanmi, nomard? Bakırmaya bir iş konumda. Ne mi bakırı yapsız? Uziz bası olayım yok ki izi. Şunuz mu? Ne mi? Ben yıkara. Tek o ey. Ben yıkara. Olayım kolisi. Kolisi de olayım. Ne mi demoksun? Sen ne mi demoksun? Olayım kolisi. Ne mi? Ya kolini tort. Sekin sekin. Ne mi yaptın değil mi? Ben yıkara. Karadı. Yana bir mette. Ne mi yana bir mette? Doğranı yanında korsam. Hoş. Oyak kolini sındırama. Evet, sekin. Bu siz lazım. Neşeyim mi? Kim bu? Bilmedim. Ne demek istiyorsun yok yine oraya? Tınç değil mi? Hey, ağırmayan başını artıp ne demek istiyorsun ha? Bitti ayağını de. Kendine yeşil polo değindi. Bulduk again. Menga qara, kecha xotiningni ko'rib qolgandim ko'chada. Bolalaringni yetalab yurgan ekan. Anchadan beri uyga bormayotganmishsan. Shunaqami? Nosir, iltimos qilaman, meni ishimga aralashmagin. Hayotda nima noto'g'ri, nima to'g'ri o'zim yaxshi bilaman. Sen bilib-bilib o'zingni ishini qilgin, tushunding? Ishingni qil. Qachondan beri sen bilan ishim bo'lmaydigan bo'lib qoldi, jo'ra? Ha? Hey, seni ko'zingga o'sha qizdan boshqa hech kim ko'rmaydigan bo'lib qopti. Ha? Bilganingni qilmaysan menga. Alo. Dildora? Men qarayin. Bir aka kelib ishxonamga menga bosim o'tkazyapti, Dildoraning eriman men deb. Tushunmayapman nima bo'lyapti, ha?
Said aka. Nima? Ali. Rejissor tanishlaringiz bormi? Nimaga? Rol o'ynagim kelyapti. Rol o'ynamoqchimisan? Hazillashyapsanmi yoki? Yo'q, hazillashmayman, men hazillashmayman. Aktrisa bo'lmoqchimisan? Ha. Nima qildi? Bilasanmi? Aktrisalar begona erkakni ayoli yoki bo'lmasa sevgilisi bo'lib o'ynash kerak. Men tasavvur qila olmayman siz boshqa erkaklar bilan rol o'ynashingizni. Said aka, qiziqmisiz? Shu sohada o'qigan bo'lsam, kinolarga tushsam, tanilsam, hamma meni tanisa, buni nimasi yomon? Nimalar deyapsan? Shunaqa. Hazillashdim degan. Voy, men hazillashaman? Haqiqat gapiryapman, jiddiy gapiryapman. Men tanilgim kelyapti, men aktrisa bo'lgim kelyapti. To'g'ri. Tushuntirdim-ku senga. Men istamayman aktrisa bo'lishingni. Unaqa bo'lsa, men xohlamayman aktrisa bo'lishingni. Men aktrisa bo'laman. Said akam yo'qmilar? Said akam yo'q edilar. Ish bilan chiqib ketgan ekanlar. Men ham kutayotgandim. Siz kim edingiz? Men ayollari bo'laman. Ayollari? Ha. Ha. Sizni oldin bu yerda hech ko'rmagan ekanman. Ko'rmaysiz-da. Chunki men bu yerda ishlamayman. Ammo Said akam bilan juda yaqinmiz. Tushunmadim. Bu bilan nima demoqchisiz? Nima tushunasiz? Said akam hech kundan beri uyga bormayapti, to'g'rimi? Demak, bilaman bilan yashayaptilar. Bundan keyin ularni qidirmay qo'yibmi? Nima? Ha. Hayot shunaqa ekan. Kimdir yutadi, kimdir yutqazadi. To'g'rimi? Alo. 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 Qizlari? Alo. Qayerdasan? Menman. Ha, qayerdasan deyapman senga. Ha, qayerdasan? Rejissyor bilan uchrashgani keldim. Qanaqa rejissyor? Ha? Shunaqa rejissyor. Tushunmadim. Hozir so'rash, qayerdaligingni aytgin, borib olib kelaman o'zim senga. Sartor aka. Biz hozir qayerdamiz? Bizmi? Gulzor restoranida. Said aka, biz Gulzor restoranidamiz. Demak, qani, endi qara, kim anu yoningdagi o'zicha? Rolimiz. Nima? Ichib olganmisan? Yo'q, ichmadim. Og'zing, og'zing cho'ldirab. To'g'ri gapiring, dil. Dildor. Thank you.
Assalomu alaykum, Sayyid aka. Nima, meni eshitmayapsizmi? Kecha qayerda eding? Kecha syomkada edim. Sayyid aka. Mening ishim shunday. Bir kun kech kelaman. Bir xil paytlar uyga kelmay qo'yishim mumkin. Syomkalar cho'zilgan paytda qolib ketishim mumkin. Nima? Menga qara. Menga bunaqasi ketmaydi, tushundingmi? Endi sizga bunaqasi ketadimi, yoqadimi, yoqmaydimi? Buni menga umuman qizig'i yo'q. Undan keyin bu gaplaringizni tanishdan oldin o'ylash kerak edi. Menimcha endi ko'nik ishingizga to'g'ri keladi. Nimalar deyapsan? Men bunaqaga o'lib qolsam ham ko'nmayman, tushundingmi? Menga baqirmang. Baqiraman, tushundingmi? Baqiraman! Seni deb oilamni, bolalarimni tashlab ulardan voz kechganman, tushunyapsanmi? Nimaga tushunmaysan shuni? Menga baqirmang. Oilangizni tashlab keling deb men sizga aytdimmi? Bo'ldi qilgin. Bo'ldi qilmayman. Baqirtirmagin, jamoat joyida meni bo'ldi qilgin, asablarimga tegyapsan. Ikkinchi marta menga baqirmang. Sizni bir tushunadigan bir erkakmi desam, mayda gap ekansiz-u. Menga qarang, Sayyid aka. Agar yoqmayotgan bo'lsam, hali ham kech emas. Ketishingiz mumkin. Ketaman. Keting. Bu men uchun fojia emas. Bugun siz, ertaga boshqasi. Shu ham muammo. Nima? Eshitganingiz. Ahmoq bo'lmasam, sendek ayolga duch kelarmidim? Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolalar yaxshimi? Yaxshi. Sizni so'rashyapti. Bu nima ahvol, Sayyid aka? Ahvolingizni qarang. Nega uyga qaytmayapsiz? Qaytolmayman. Sadoqat, uyga qaytolmayman. Men qilgan ishim uchun jazoimni olishim kerak. Men shunga loyiqman. Sadoqa. Bola. Bolalarga yaxshi qaragin. Mayli. O'zingiz bilasiz. Ammo bu meni oxirgi bor kelishim. Boshqa kelmayman. Kelinglar, men sizlarga shirin-shirin ovqatlar pishirib beraman. Menga yordam berasizlarmi? Ha. O'zim narsalarim. Qani, yuringlar. La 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 la
uzak yurttan külümsüz uyumuzga marhamat kor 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 baba soğalarım var baba uzak yurttan külümsüz uyumuzga marhamat selam bana canlar. Beni tanıdınız mı? Ben uşa uzak şumallardan, tübü muzlu yurtalardan gelgen harbala var. Tanıdınız mı? Siz bizi dedemizsiz. Ben harbaba mı? Harbaba? Yok. Dedem. Assalamu alaikum. Vay. Şirin balı canlarım. Ve aleyküm assalam. Oğlum. Sadakat. Balı canlarım. Bayram ile mübarek olsun. Yaham. Miran. Sizlerim güdeyim sağlamam. Bana. Sizlerge sağlamalar. Bana bu. Oğlum gel. Rahmat demeysen mi? Bana bu ise kızım gelme, kızım ama size gel. Rahmat. Bana canlısı, bayram mübarek olsun. Beni geçer. Ahır bugün bayram kur. Kanı, yedin mazda kılıp, hamamız dastırhan düzenlemiş. Doğru mu? Baktın mı?